Bu somsalarni shirin qilib yopayotgan odam kim? Siz Chitir polvon haqida eshitmaganmisiz? Siz nima Chitir aka haqida ma'lumotga ega emasmisiz? Unda marhamat. Chitir polvon. Shitir shitirni sanab, chitir chitir somsa yeng. Daqa kelib olib jitir jitir qilmasdan. 568 somsada go'shti kam, almashtir. Bu partiya yopilmaydi. Har bir mijoz biz uchun muhim. Xo'p bo'ladi. Men olovdan qo'rqmayman. Olov bilan do'stlashganman. Olov nima desa men ham shuni qilaman, men nima desam olov ham shuni qiladi. Yo, ustoz. Kamera jimda jimni постановка kuydi qo'li. Ha, kuyyaptimi? Yonyapsanmi? Battar bu. Men har bir somsam bilan gaplashib chiqaman. Ularning har bir oqayotgan yog'i meni ko'zimdan tomayotgan yoshga o'xshaydi. Hurmatli mijoz, somsaning ta'mi qanday? Akajon, somsaning ta'mi juda ham mazali. Ayniqsa tishlaganda chitir chitir qiladi, qarang.